qadimgi odamlarning yer va koinot haqidagi tasavvuri, odamzodning olam manzarasi haqidagi tafakkur va tasavvurlari taraqqiyoti, ong va fikrlash qobiliyatiga ega bo'lgan har qanday odam albatta bir kun kelib o'ziga o'zi bu dunyo qanday tuzilgani, yer, quyosh va koinot nimalardan iborat ekani haqida savol beradi. Bunday savollar eng uzoq ajdodlarimizdan boshlab bizning davrimizda ham deyarli hammaning fikrini bir necha bor egallagan. Bashariyat taraqqiyoti asnosida odamlar borliq tuzilishi haqidagi tasavvur va bilimlarni boyitib bordi. Natijada uzoq ajdodlarimiz dunyoni shunchaki okean o'rtasida joylashgan yassi yer ko'rinishida tasavvur qilgan bo'lsa, sivilizatsiyaning hozirgi bosqichida endi biz multivers nazariyasiga ham yetib keldik. Bugun biz ushbu videorolikimizda turli zamonlarda odamlar olam tuzilishini qanday tasavvur qilgani va olam tuzilishi haqidagi bilimlar qay tarzda rivojlanib borganiga to'xtalamiz. Shumerlar tasavvurida hammasi okeandan paydo bo'lgan. Shumer xalqi qadimgi Mesopotamiya hududida miloddan avvalgi 4000 yillikda gullab yashnagan sivilizatsiya asoschilaridir. Yozuvni aynan ular kashf etgan deb qaraladi. Astronomiya, taqvim, idoraviy boshqaruv tizimi singari narsalarni ham shumerlar birinchi bo'lib qo'llagan. Umuman olganda, shumerlarni insoniyat sivilizatsiyasining asoschilari deyish mumkin. Ular egallagan bilimlarni bobilliklar orqali yunonlar o'zlashtirgan va rivojlantirgan. Shumer xalqining borliq tuzilishi haqidagi kosmologik tasavvurlari ularning madaniyatiga oid asori atiqalarda, xususan sopolga o'yib ishlangan bitiklarda ko'rsatib o'tilgan. Amerikalik shumershunos olim Samuel Kramer 20-asr o'rtalarida shumerlarning olam tuzilishi haqidagi tasavvurlarga oid maqola yozgan. Unga ishonadigan bo'lsak, shumerlar borliqni quyidagicha tasavvur qilgan. Avvaliga faqat ummon bo'lgan, u qayerdan paydo bo'lgani haqida savollar berilmaydi. Shumerlar tasavvurida ushbu ummon doimo abadiy mavjud bo'lgan. O'sha ummondan tog' va osmon paydo bo'lgan. Ma'bud An va Ma'bud Ki nikohidan havo ma'budi Enlil tug'ilgan. Enlil osmonni tepaga ko'tarib, yerdan ajratib qo'ygan. Keyin esa Enlil onasi yordamida odam, hayvonlar va o'simliklarni yaratgan. Natijada shumerlar tasavvurida olam bugungi manzara kasb etgan. Ularning fikricha yer yassi bo'lib, uning ustini osmon gumbazi qoplab turadi. Yerning ostida esa hech nima yo'q, bo'shliq joy bo'lib, o'lganlar shu joyga tushadi. Undan ham pastda yana faqat birlamchi ummon, Nammu bor. Qadimgi Xitoylar tasavvuri, dunyo tirik tug'ilgan. Qadimgilarning aksar tushunchalarida olam yoki betartib xaosdan yoki okeandan paydo bo'lgan deyilsa-da, lekin masalan Xitoylarda olam tirik tug'ilgan degan tasavvurlar ham bo'lgan. Odatda bunday tug'ilishda biror ma'budning ma'buda bilan nikohidan yoki ma'bud qiyofasidagi biror jonivordan ibtido boshlangan deb fantaziya qilingan. Xitoylar tasavvurida eng avval yarmi in, yarmi yan deb nomlangan tuxum paydo bo'lgan. Undan Piangu ismli birinchi odam yorib chiqqan emish. Chiqiboq u bolta bilan in va yanni alohida qilib chopib tashlaydi. In yerga, yan esa osmonga aylanadi. Pangu butun umri davomida yerni va osmonni surib, bir-biridan uzoqlashtirishga harakat qiladi. U vafot etgach, uning nafasi shamolga, bir ko'zi quyoshga, ikkinchi ko'zi esa oyga aylanadi. Qonidan daryolar hosil bo'ladi. Soqolidan esa somon yo'li va yulduzlar paydo bo'ladi va hokazo. Xullas, afsonaga ko'ra uning har bir tana a'zosidan nimadir paydo bo'ladi. Xitoylar olam manzarasini aynan shunday tasavvur qilgani haqida miloddan avvalgi 2-asrga oid qo'lyozmalarda qaydlar keltirilgan. Shunga o'xshash tasavvur bobilliklarda ham bo'lgan. Ular Marduk ismli ma'bud, Tiamat ismli ma'budani yengib, uning tana a'zolaridan yerni va osmonni yaratgan deb ishongan. Hindlar yerni toshbaqa va fillar ko'tarib turadi.
Ha, biz ko'pchiligimiz o'rta maktab tabiatshunoslik darsligida ko'rgan o'sha rasm, yassi yerni toshbaqa yoki kit ustidagi 3 ta fil ko'tarib turadigan ko'rinishdagi tasavvurni Hind xalqi shakllantirgan. Hind eposiga ko'ra, ma'bud Vishnu toshbaqa qiyofasiga kirib, yerni o'z ustiga ortib ko'tarib turadi va keyinchalik unga 4 ta fil yordamga keladi. Umuman olganda bu eposning bir talqini xolos. Boshqa talqinlarga ko'ra, toshbaqa ustida yerni kit, qotos va hatto ayiq ko'tarib turadigan tasavvurlar ham bo'lgan. Lekin negadir bu cho'pchaklarni ba'zi manbalarda Yunon mifologiyasiga ham aloqador deb beriladi. Adolat yuzasidan aytish kerakki, hindlar yerni toshbaqa ko'tarib turishini aytib yurgan paytda Yunonistonda Aristotel va izdoshlari yer shar shaklida ekanini fahmlab bo'lgan va hatto uning radiusini aniqlashga oid hisob-kitoblarni bajarayotgan edi. Yunonlar yer shar shaklida. Yuqorida aytganimizdek, yer shar shaklida bo'lsa kerak degan fikr Yunon ilm fanida shakllana boshlagan. Aytishlaricha bunday taxmin ilk bor Pifagor tomonidan aytilgan emish. Pifagorning o'ziga tegishli biror yozma asar saqlanib qolmagan bo'lsa-da, bunday fikr aynan undan qolgani haqidagi qaydlar Platon asarlarida uchraydi. Platondan uni Aristotel meros qilib olgan. Yer shar simon ekanini ilmiy isbotlashga uringan Aristotel oy tutilishlari vaqtida unga yerning soyasi shar shaklida tushayotganiga e'tibor qaratgan. Shuningdek, janubroqda ko'rinadigan ayrim yulduzlar shimoliy hududlarda ko'rinmasligi ham bilvosita dalil sifatida keltirilgan. Oradan bir asrga yaqin vaqt o'tgach, yana bir Yunon olimi Eratosfen yer meridiani aylanasi uzunligini o'lchash ishlarini bajargan. Shu tariqa millat boshidagi Yunon ilm fani yer shar shaklida ekaniga uzun kesil amin bo'lgan. Yana Yunonlar yer olamning markazi. Ha, Yunonlar yer shar shaklida ekanini aniqlab oldi. Ularning o'zlarida ham boshqa xalqlarda ham bu fakt juda qiyin qabul qilingan bo'lsa-da, yer shar shaklida tasavvur qilinishi ko'plab tabiat hodisalarining mohiyatini anglashda qo'l keldi. Shunga qaramay qaysar olimlar, jumladan Demokrit yerni yassi deb hisoblashda davom etgan. Yoki yana bir olim Anaximander yer silindr shaklida deb ta'kidlashdan charchamagan. Lekin ularning barchasini bir yakdillik birlashtirib turar edi. Ularning hammasi yerni olam markazi deb hisoblagan. Quyosh va boshqa yulduzlar yer atrofida aylanadi deb hisoblashgan. Bu fikr Aristotel tomonidan e'tirof etilgach, ilm fanida bu tushuncha keyingi 14 asr muddat uchun mustahkam o'rnashib qoldi. Aytish joizki, Yunonlar ichida ham yer quyosh atrofida aylanishi haqida fikrga kelgan olimlar ham bo'lgan. Masalan, Samoslik Aristarx yer ham o'z o'qi atrofida, ham quyosh atrofida aylanadi. Yulduzlar esa aql bovar qilmas darajada uzoqda joylashgan degan gipotezani ilgari surgan. Shunga qaramay, Aristotelning obro'si hammasidan ustun keldi va hamma yer olamning markazi degan gapga ishonib qoldi. Ayniqsa nasroniy cherkoviga bu gap ma'qul kelardi. Ayniqsa Rim papalari bu fikrni mahkam ushlab qolishgandi. Unga qarshi chiqqanlar esa dahriy deya qattiq ta'qibga olinardi. Ptolemey, geotsentrizm. Aristotel asos solgan ta'limot yer olamining markazi ekani haqidagi fikrlarni milodiy 2 asrda Ptolemey yanada rivojlantirdi. U 13 ta kitobdan iborat Almagest nomli fundamental asar yozgan. Unda Ptolemey qadimgi Bobul va Yunoniston astronomiyasi egallagan bilimlarni umumlashtirib, qo'shimchasiga matematik izohlar bilan to'ldirib, borliq tuzilishi haqidagi qarashlarini bayon etgan. 14-chi asrgacha ilm fanida hukm surgan geotsentrizm nazariyasini, ya'ni quyosh, yulduzlar va boshqa sayyoralar yer atrofida aylanishi haqidagi nazariyani aynan Almagest hammaga uqtirib kelgan. Bunday yanglish qarashlarni barbod qilish uchun esa mislsiz jasorat talab qilingan. Bir necha olimning hayoti o'tda kuydirilgan. Yodingizga solib o'tay. Galiley yer quyosh atrofida aylanadi degani uchun Vatikan inkvizitsiyasi sudi tomonidan qiynoqqa solingan. Giordano Bruno esa gulxanda yoqib yuborishgan. Kopernik, geotsentrizm. Aslida
Ptolemey va Aristotelga qarshi bosh ko'targan eng jasur jangchi Kopernik edi. Galilei va Giordano Bruno aynan Kopernikning fikrlarini ma'qullagani uchun ta'qibga uchragan. Kopernik 1543-yilda osmon qobiqlarining aylanishi haqida nomli kitobini chop etdi. Unda yer va boshqa sayyoralar quyosh atrofida aylanishini, yulduzlar esa mislsiz masofalar bilan uzoqlikda joylashgan obyektlar ekanini matematik asoslar bilan isbotlab berdi. Kopernik bu kitob ustida 40 yil mehnat qilgan va shunda ham kitobini faqat o'ziga eng yaqin odamlarga tarqatgan xolos. U bu ishi uchun cherkov ta'qibiga uchrashini juda yaxshi anglagan va shu sababli ham kitob chiqarilishini imkon qadar kechiktirib, faqat 70 yoshga yetganda, ya'ni yo'qotadigan narsasi qolmagan bir oyog'i go'rda bo'lgan paytida oshkor qilgan. Kepler, osmon qonunchisi. Ptolemey g'oyalarga yakuniy zarba bergan olim esa nemis astronomi Yagan Kepler bo'ladi. Uni astronomlar osmon qonunchisi deb ham atagan. Sayyoralarning harakat qonunlarini o'ta katta matematik aniqlikda ochib bergan bu olim yer va boshqa sayyoralar quyosh atrofida ellips shaklidagi orbita bo'ylab harakatlanishini ko'rsatib bergan edi. Kepler tufayli biz yer quyosh tizimidagi sayyoralardan biri ekanim va u hech qanaqasiga olam markazi emasligini eng radikal rohiblarga ham tan oldirdik. Biroq Kepler ham o'z zamonasining farzandi edi. Shunga muvofiq u koinot quyosh sistemasi bilan chegaralangan deb o'ylagan va umuman borliqning qayerdadir aniq chegarasi bor deb hisoblagan. William Herschel, galaktika. Borliq quyosh sistemasidangina iborat emasligi, aksincha quyosh sistemasi aslida ulkan somon yo'li galaktikasining ovloq bir cheti xolos ekanini birinchi bo'lib 17 asrda yashab o'tgan ingliz astronomi William Herschel mulohaza qilgan. Ungacha 1610-yilda Galileo Galilei o'z teleskopi bilan osmonni kuzatib, oddiy ko'z bilan ko'rinmaydigan yana yuzlab yulduzlar mavjudligini aniqlagan edi. Herschel osmon dagi yulduzlarni sanab, ularning joylashuvini jadvalga tushirib borar ekan, ular muayyan bir aylana shaklida g'uj bo'lishini tushunib yetdi. Ushbu aylana markaziga yaqinlashgan sari yulduzlar soni ortib borar edi. Quyosh yulduzlardan biri ekani va demakki u hech qanaqasiga olam markazi bo'lmasligini bu paytda ko'plab astronomlar fikr qila boshladi. Shunday qilib, odamzodning olam tuzilishi haqidagi tasavvurlari somon yo'li galaktikasigacha kengaydi. Charles Messier. Anavi xira narsalar nima? Gershildan keyin ancha paytgacha olimlar koinot va borliq shu birgina somon yo'lidan iborat deb o'ylagan. Chunki eng kuchli teleskoplar ham somon yo'lidan naridagi narsalarni ko'rsata olmas edi. Shu sababli somon yo'li koinotdagi yagona galaktika deb qaralgan va galaktika deganda faqat somon yo'li tushunilgan. 1730-1817-yillarda yashab o'tgan farang astronomi Charles Messier esa o'zi bilmagan holda bu tushunchaga katta shubha qudiruvchi bir ish qilib qo'ydi. U aslida osmondan biror yangi kometa kashf qilish va shu orqali ilmiy shuhrat qozonish ilinjida edi. Shu sababli u tunlari mijja qoqmay osmonni kuzatar, kometaga o'xshash biror obyektni ko'rib qolsa, uni katta sinchkovlik bilan tekshirar edi. Biroq har safar u kuzatgan obyektning kometa emasligi ma'lum bo'lardi. Shu tariqa u hafsalasi xunob bo'lavergach, kometa emasligi aniq bo'lgan obyektlarni alohida jadvalga qayd qilib bordi. Ular teleskopda juda xira ko'rinadigan, aftidan na yulduz, na sayyora va na kometa bo'lmagan tushunarsiz obyektlar edi. Ular xiraligidan astronomlar shunchaki tumanlik deb qo'yishardi. Vaqt o'tishi bilan missiya jadvalidagi bunday obyektlar soni ortib bordi. U hayotligi paytida bunday tumanliklardan 45 tasini o'z ichiga olgan missiya katalogi tuzilgan edi. Yana aytamizki, bu shunchaki kometa emasligi aniq bo'lgan va missiyaning fikricha ularga e'tibor qaratish behuda bo'lgan obyektlar ro'yxati edi. Biroq bu tumanliklar o'zi nimadan iborat degan savol astronomiyada markaziy o'rin egallay boshlagandi. 19-asrda yashab o'tgan Jean
Jon Gershel, William Gershel'ning o'g'li. Bunday tumanliklardan 5000 ta yaqinini kashf qildim. Teleskoplar kuchliroq bo'lib, takomillashib borishi bilan tumanliklarning shakli ham tiniqroq namoyon bo'la boshlagan. 1845-yilda irlandiyalik astronom Lord Rosse bu tumanliklar shakliga ko'ra spiralsimon va elliptik ko'rinishda ekanini ko'rsatib berdi. 1920-yillarda esa somon yo'lidan tashqarida joylashgan bu kabi tumanliklardan 120 mingtasi qayd qilingan edi. Bularning barchasi avvalgidek hamon missiya katalogiga kiritib borilardi va ular o'zi nima degan savol ochib qolayotir edi. Hubble, koinotda galaktikalar bisyor. Koinot shugina somon yo'li galaktikasi bilan cheklanmasligi, aksincha, somon yo'li ham koinotning shunchaki ovloq bir cheti ekani haqidagi fakt 1924-yilda Edwin Hubble tomonidan isbotlandi. U Mount Wilson rasadxonasidagi 100 dyumlik teleskopdan o'sha missiya obyektlardan biri Andromeda tumanligini sinchiklab kuzatdi. Bu tumanliklarning o'zi nima ekanini hech kim bila olmay yurgan paytda Hubble Andromeda somon yo'liga qo'shni bo'lgan yana bir galaktika ekanini ko'rsatib berdi. Shundan so'ng koinotda yana yuzlab, minglab va millionlab galaktikalar kashf etildi. Hozirgi kunda koinotda bizga ma'lum galaktikalar soni 400 milliarddan 2 trilliontagacha deb baholanadi. Ayrim manbalarda hatto galaktikalar soni 7 trilliontadan ziyod ekani keltiriladi. Biroq bu borada aniq raqamni hali veri hech kim ayta olmasa kerak. Chunki buni aniqlash uchun nafaqat teleskoplarimiz imkoniyati chegaralangan, balki fizika qonunlari ham yo'l qo'ymaydi. Masalan, o'ta favqulodda olisdagi galaktikalarning nuri shunchaki bizga yetib kelmasligi mumkin. Qolaversa, koinotda galaktikalar muntazam va beto'xtov bir-biridan uzoqlashadi, ya'ni koinot kengayib boradi. Ustiga ustak, bu kengayish bir maromda emas, balki tezlanish bilan sodir bo'lmoqda. Shunga ko'ra bizdan eng olisdagi galaktikalarning tezlanishi shu qadar kattaki, ularning nuri bizga yetib kelishdan avval qizilga siljish qonuniga ko'ra mavh bo'lib ketadi va biz ularni hech qanday teleskop bilan ko'ra olmaymiz. Friedman va Georgiy Gamov, ulkan portlash. Koinot beto'xtov va tezlanish bilan kengayotganini ham Edwin Hubble'ning o'zi 1929-yilda isbotlab bergan edi. Bu fakt yuzasidan 20-asrning 30-yillarida ilm-fanda juda katta bahslar boshlanib ketdi. Bashart koinot kengayotgan bo'lsa, demak, qachonlardir u torroq bo'lgan. Shu mantiqqa ko'ra, kassetani orqaga aylantirsak, uzoq o'tmishda koinot juda tor joyni egallagan, kichik hajmli bo'lgan. Eng boshida esa u hajmi cheksiz kichik va zichligi cheksiz katta bo'lgan nuqtadan favqulodda ulkan portlash orqali shakllangan bo'lib chiqadi. Borliqning aynan shu mantiqqa asoslangan taraqqiyot manzarasi bugungi kun ilm-fanda tan olingan nazariya hisoblanadi. Uni Ukrainadan AQShga muhojirlikka ketgan olim Georgiy Gamov taklif qilgan qaynoq koinot nazariyasi asosida shakllantirilgan. Adolat yuzasidan aytish joizki, ulkan portlash nazariyasini Gamovdan avvalroq Aleksandr Fridman ilgari surgan edi. Uning g'oyalariga ko'ra, ulkan portlashdan keyin koinot birdaniga kengayib, undan quyosh va yulduzlar bir paytning o'zida paydo bo'lgan deb yanglish qarash bildirilgan. Gamov va undan keyingilar esa ulkan portlash darhol biz bilgan koinotni hosil qilmagani, aksincha koinot boshida juda qaynoq bo'lib, u asta-sekinlik bilan sovishi oqibatini, evolyutsion rivojlanish yuzaga kelgani, yulduz va sayyoralar shakllanishiga milliardlab yillar ketganini ko'rsatib berdi. Hozirgi bizning koinot bundan 13.7 milliard yil oldin shunday bir kichik, o'ta zich va o'ta qaynoq nuqtaning ulkan portlashdan hosil bo'lgan degan qarash bu siz va bizning zamonimiz odamlari tasavvuridagi olam manzarasidir. Borliq haqidagi bugungi kun tasavvuri shu miqyosni egallagan. Hozircha deyilishiga sabab yuqoridagi fikrlardan ko'rib turibsizki, borliq haqidagi bilimlarimiz ham tobora kengayib bormoqda. Ajab emaski, biz yoki bizdan keyingi avlod bundan ham ko'proq ma'lumotni qo'lga kiritar va odamzodning olam tuzilishi haqidagi tushunchalari yanada kengayib boraverar. Koinot 2.0, multivers. Hozirda ilm-fanda endi-endi shakllanib kelayotgan multivers nazariyasi bu borada navbatdagi qadam bo'lishi mumkin. Multivers nazariyasiga ko'ra, bizning koinot ham yolg'iz emas va unga qo'shni boshqa yana ko'plab koinotlar bor.
xuddi bizning koinot qachonlardir bitta kichik nuqtadan portlab paydo bo'lgani singari, boshqa shunday nuqtalar qayerdadir portlamayotganiga hech kim kafolat bera olmaydi. Qo'shni koinotlarda mutlaqo boshqacha fizika qonunlari amal qilishi va u joylarda biz tasavvur ham qila olmaydigan ishlar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Multivers nazariyasini tekshirish olam manzarasi haqidagi tasavvurlarimizni navbatdagi bosqichga olib chiqadigan jarayon bo'ladi. Bu keyingi bir necha avlod olimlar uchun mushohada mavzusi bo'lishi kutilmoqda.